Fulbright Specialist Grant loyihasining asosiy maqsadi professor o'qituvchilarning metod almashishi hamda ularning malakasini oshirishga qaratilgan. Bu bilan aniq va samarali natijalarga qaratilgan ilmiy tadqiqotlar olib borish nazarda tutilgan. Amerikaning Pittsburg davlat instituti professori Tatyana Goris Vladimirovna 28 may kuni viloyatimizga tashrif buyurib, Navoiy davlat konchilik institutida professor o'qituvchilar va magistr talabalar ishtirokida ilmiy izlanishlar metodi mavzusida o'quv seminarini olib bormoqda. Bu loyiha Navoiy davlat konchilik instituti professor o'qituvchilari va talabalarining qiziqishlari talabalardan kelib chiqib kerakli mutaxassis chaqirish imkoniyatini yaratadi. Misol uchun mendan ilmiy izlanishlar metodlari mavzusida ma'ruza o'qishni so'rashdi. Hozirda shu bilan shug'ullanyapmiz. Menga bu institut va talabalarning formasi juda yoqdi. Bu yerda qator loyihalarni amalga oshirish uchun barcha jihozlar mavjud. Mazkur institutda xorijiy mamlakatlar bilan ilmiy hamkorlikni yo'lga qo'yish uchun barcha imkoniyatlar bor. Aytish mumkinki, seminar davomida ikki davlat o'rtasidagi ilmiy tadqiqot ishlarini yanada kengaytirish, o'quv jarayonida innovatsion texnologiyalarni qo'llash bo'yicha ham fikr-mulohazalar o'rtaga tashlandi. O'zbekiston va Amerika o'rtasidagi ilmiy hamkorlik kelajakda o'zining ijobiy natijasini berib, sohada zamonaviy mutaxassis kadrlar yetishib chiqishiga zamin yaratadi. Bugun chet davlatlardan mashhur institutlarning professorlari tashrif buyurib, viloyatimizda seminar mashg'ulotlari olib borayotgan bo'lsa, ertaga eng dolzarb muammolar va ularning yechimiga, qolaversa yurt taraqqiyotiga qaratilgan ilmiy tadqiqotlar olib borish uchun viloyat professor o'qituvchilari yoki magistr talabalari chet davlatlarda malakasini oshirib keladi. Navoiy davlat konchilik institutida olib borilayotgan seminar mashg'ulotlari 9 iyunga qadar davom etadi.